Xo'p, assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bizga murojaat qilib kelishgan uzoq yillardan beri qorin bo'shlig'i a'zolari kasalliklaridan muolaja olib kelayotgan bir opamiz murojaat qilgan. Buni ismlarini, qayerdan kelganlarini sir saqlaymiz. Xo'p, biz eng oxirgi protokollar bo'yicha tekshiruv qildik, standartlar bo'yicha. Bularda hozir demak ichaklarida rak, mana bu qorayib turganlar ichak raki ketyapti va yana boshqa joylarida ham bor. Xosatan mana bu taloqlarida demak qurt bor. Echinokokoviy kista, mana qurt bosib ketgan taloqlarini. Mana bu yoqda ham qurt ko'rsak bo'ladi. Mana jigar deyarli qolmagan, juda kichik fazli bo'lib turibdi. Mana bu qorayib turganlar bular o'poqillar. Hammasi mana shular. Ichak o'poqlar kiradi. Mana bu taloq 25,5 cm bo'lib ketgan, normada bo'lishi kerak 13 cm gacha. Xo'p, keyingisi xulosalari seroz pechin 4-bosqich. Oshqozonda yara bor. Hop, ikkita. Hop, kattaligi 1,5 cm dan va qizil o'ngachda varikoz kengayish 2-3 stepen. Hop, qornlarida 7 litr atrofida suv bor. Buyraklarida ham demak o'sha kasallanish boshlagan. Buyrak yetishmovchiligi ham bor. Ya'ni bu tibbiyotda demak o'sha poliorganniy nedostashность deyiladi. Ya'ni bir nechta a'zolarning yetishmovchiligi boshlanyapti. Va onkologik, onkomarker tekshiruvlarda ham demak me'da osti bezi, ichak kasalliklari va jigar rakiga tekshirganimizda juda balon ko'rsatdi. Hop, terapiya sifatida demak xalq taomatida quvvatlovchi terapiyani olib berdik va davo sifatida onkologga borasizlar. Onkolog hammasini tushuntirib nima qilishga yetadi. Bizda onkologik dori bor, lekin bu holatda biz bera olmaymiz. Chunki suv juda ko'p tanasida. Va ichki a'zolarni qurt ko'payib ketgan. Qurtlab ketgan. Shuning uchun shu qurtni kesish kerak. Shularni olib, lichanlarni qilatirib, konsultatsiyalarni eshittirib, gaplarni yozib olib ketsangiz, yana nima qilishini bir muhokama qilib ko'rishimiz mumkin. Shu. Yaxshi doktorlar hozir juda ko'p. Gaplashib ko'rsak bo'ladi.